Turkiyada 6-fevral kuni sodir bo'lgan 7.4 magnitudali zilzila oqibatida bir necha shaharlarda binolar qulab tushdi. Yeni Safak gazetasi ma'lumotlariga ko'ra, Xata va Malatya shaharlarida uylar qulagan, Diyarbakir shahrida ham bir necha uylar qulagan. Uylarning qulashi Qahramonmaraş, Malatya, Şanlıurfa va Gaziantep viloyatlarida ham kuzatilgan. İlk sayfa gazetasining shahar meriga tayanib yozishicha, Adanadagi 2 ko'p qavatli uy qulab tushgan, vayronalar ostidan 5 kishi olib chiqilib shifoxonaga yuborilgan. Şanlıurfa meri 16 qavatli bino qulashi oqibatida 5 kishi halok bo'lganini bildirdi. Turkiya ichki ishlar vaziri mamlakatning bir qancha hududlarda eng yuqori darajadagi ogohlantirish e'lon qilinganini ma'lum qildi. CNN Turkning yozishicha, zilzila Turkiyaning ko'plab yirik shaharlarida, jumladan Anqara, Gaziantep, Nevşehir, Kayseri, Adan va Hatayda ham sezildi.